Assalomu alaykum do'stlar. Bugun aka uka bugun One Block o'ynayapmiz. Tanishinglar, u bu yerda blok va bu yerda blok necha blok sindirganini ham ko'rsatadi ekan. Ko'rsatadi. Minecraftda ukamlar bilan juda ham qiziq Minecraft olishga harakat qildik. Ularni o'zi yig'ish, hammasida telefon bor, yig'ish yomon qiyin ularni bor. Bir kechqurun ishi bo'shash kerak ularni. Zo'rg'a ko'ndirish kerak. Kela daraxt bor, qara. Mana to'yletam bor. To'yletam как раз bor. Umiysizlarmi? O'lding? Chiqib qoldi. Sherzodbek kim? Sher ekanmi? Ye ketmayasigan. Menda narsa paydo bo'lmadi. Mana mana ko'ryapman. Bitta ketmaymiz. Menda g'aranasi ketdi. Sandiqqa qo'yapman daraxtlar. Kelsa keyin narsa qo'ying, nima deyapti? Ko'paytiramiz. Kirka yo'qmi? Ha? Kirka yo'qmi menga? Bitta kirka, bitta topor olyapman. Ammo mana shu uchalasi sizniki. Kirka, ketmon, lapatki sizniki. Ovqatlar ham bor mana. Ovqat kerak bo'lsa. Do'stlar, bizni orzuyimiz, xullas bizni orzuyimiz katta baza qurish. Sherzodbekmi? 54 ta, 52, 77 ta. Menikichi? Qanday ko'rsa bo'ladi ekan? Tepada. Tepada bunday qarasang, kirkani anaqasi turibdi, rasm turibdi. Keyin past isming pastida turibdi son. Mana qara, mana qara. Isming pastida sonda turibdi. Ha, sherkan 58 ta. Eng kuchlisi sensan. 18 ta ekan. Jicha qo'l. Mana ovqatlar. Menga qo'yibman. Mana do'stlar, buni bu ankon to'lgandan keyin eng kuchlilardan biri. Daraja kuchayadi. Artefakt modidan-da bu. Xuddi shu. To'yletga kiradiganlar mana bu joyda bor. Cho'chqa yo'qol, zo'rg'a ikkita minatdi yo'qol. Yo'qolmi sen ko'rib kelyapti. Aka, kirka lapatki sizga dedim-ku. Ha, xo'p, men turib o'lib qolsam. O'lib qolsam kerak. Olaman. Bironta ham tosh chiqqan yo'q. Lava chiqib qolsa bo'ladi. Bu ankon to'lsa keyin chiqadi. Daraja keyin kuchayadi. Biz oddiy kuchsiz anaqadamiz. Ko'laringlar ankon nos chiqadi yaqinda. Tezlashinglar. To'la deb qoldi, davay. Davay ko'ringlar. I to'la qol. Endi 5 ta ko'yla, 7 ko'yla oldim. Yo'q, 17 ko'yla to'g'ri. Taxta mana emas, loyman. O'zingni kichik seni yo'latchan. Hozir nima qilding? Loy bitta yo'q ekan, shilqim bor ekan. Bitta loy bor ekan. Menga daraxt bor-ku. Do'stlar, qaranglar. Men mehnatga tupurib qo'yish yo'q, o'ldirish yo'q. Tushunarlimi? Uniki yuringlar, urug'donda. Urug'don. Ikkita. Yo'q. Meniki nechta ekan, Sher aka? Tepamdagi blok o'ylaganim nechta ekan? Aka, 79 ta. Buncha ko'p sekin. 101 ta. Ha? Emas, uncha ko'p ko'ylak oldik, haqiqatdan o'ylab turib qol. Iye, men yopaman, sizlar to'ldiraverasizlar ekan, jalol. Sher aka, siz ko'ylama turavering, biz ko'ylak olaylik. Biz ham darajamiz kuchaytirilib bechoralar. Yo to'lmasa. Ana ankon to'lishi kerak lekin. Ankon to'lmasa, ankon to'lsa toshliga o'tamiz, toshdan keyin temirga o'tamiz. Qachon? Ha, qo'yni tushirib olmanglar. Qo'yni tushirib olish yo'q, qo'yni ko'paytiramiz. Hamma narsani oldim, Sher aka. Yo'lbek. Yo'lbek, daraxtlardan nima qilyapman qo'yga? Baza quryapman. Yo'q, turibdi. Tushib ketmang, turaversin. Ah, Metda ezib qo'ymasin-a? Bet ekinlar. Kartoshka ham ekamiz yaqinda. Kartoshka. Nima aytyapsan? Yo'qolmay ko'layapman. Sen ancha ko'la Kartoshka olding. bor ekan. Kartoshka boshqa yo'qmi? Yo'q, yo'q. Kimda urug' bor? Menda yo'q ekan menda. Tarvuz bor ekan. U ana ikkita bo'ldi. Endi bitta baza qurib qo'ymasak qo'ylarga. Mana u aka, bug'doy ekkanman. Siz aka, ko'lamay turmang, biz kuchayib olaylik. Loylardan qo'ylar sandiqqa men qo'ylarga nima qilyapman? Sher aka, qochib, menga emas, sizga tushyapti ammo blok. Tushganman, sen yozilib chiqadi ekan. Bizga tushish kerak emas, loy kerak bizga. Olib kelmasam aka, qo'yni anaqasini qilaylik. Sandiqqa qo'ygin, o'zim qilyapman. Sandiqqa qo'yinglar bola. Sandiqqa loyni qo'yinglar. Ey odamlar, sandiqqa loyni qo'y. Aka, nimaga menga buni o'zi qo'ydingiz? Ana yerda turibdi, Elbekjon. Buzmang. Sabzi ham ekaymi? Qo'yni tushirib yubor, devon kerak emas a bizga. Devon kerak, nima deyapsiz? Kerak emas. Nima kechasi? Qo'rqaman. Ha, men barkan qo'yib qo'ydim, kimdir chichib qo'ysa. Maqal. Haydab yubordim, ikkala qo'ydi. Nimaga? Haydab yubormadim. Sizga tushirib yubormadingizmi? O'zi tushib ketdi. Meniki nechta ekan aka? 114 ta. 114 ta. Meniki? Qani? Voy, ishonmaydi bolam. Mana sho'rlik mana iflos 133, iflos esa 114, qora nega? Hozir chichaman. Va tuxum g'aram bo'lib ketdi, nima qilamiz? Chich. Loy bor aka. O'sha loyni bersang men bir ishlataman, ishlatib yuborarmiz. Daraxt mingta bo'lib ketibdi. Qo'shimcha sandiq. Tayyor. Bu ankon to'lishingizni qolib tezlashinglar, toshlar chiqish boshlaydi. Toshlar chiqishni boshlaydi. Dashir aka. Uy sandiqlari. Kechiradi. Yu, oddiy blok chiqdi. Betida bo'ldi. Bir bedrock bo'ldi ukam. 10 sakranglar, sakranglar 16 sanayapti. Senga daraja kuchayadi. Artefaktni kiygan ekan-a? Ko'rganman-da artefaktnikini. Давай, sakranglar, ha. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ketdi ukam. Ana aytdimi tosh chiqadi, nima? Tosh, toshdan temir, temirdan keyin olmoslar. Sher aka, nima tushmayapti tosh? O'g'lim Menga tosh tushmayapti. Nima farqi bor? Bergan toshlar hammaga toshlarni onasi dedi. Temir. To'xta. Temir bo'lsa to'xta. Hamma tosh sizga tushyapti, Sher aka. Men o'ylasam ham sizga tushadi. Tosh sandiqqa qo'y tezlash, pechkasi emas. Tezlash. Tezlash. Tosh sandiqqa qo'y. Tezlash. O daraxt katta bo'lib qolibdi. Bo'libdi. Elbek, mana daraxtlar ishlataveraymi? Men bunaqa narsasini bilmayman. Elbek, mana daraxtlar. Sandiqda g'aram daraxt o'shani ishlatib. Bo'ldi. Sherga toshlar berib turing. Hammasini tashlab oling yoki sandiqdan. Olma bor ekan. Sandiqqa tashlab qo'yaylik. Tosh qani? Tosh tushmadi. Tosh qani? Buni toshmi? Yo'q, bu boshqa. Toshingiz bormi? Qo'ydimi? Toshingizni tering. Aka toshingizdan do'stlar obuna bo'lib qo'yinglar. Bitta ham tosh yo'q menda. Ishim. Sher aka, nima qarang. Tiklanadi. Tiklanadi. Bitta. Aka ukalarda toshlar, aka aka becharada mishida bo'qi. Bo'laveramiz. Ko'rasizlarmi? Ko'rasizlarmi? Oqibat ko'rasizlarmi? Oqibat ko'rasizlarmi? Oqibat, oqibat bu oqibat. Cho'g'ri zo'roqqa boring, faqat sizga tushyapti. Oqibat deyishadi ekan. Pechka yo'qda yeysan. Oqibatni oqibat deyishmas ekan. Oye, do'stlar, jalla. Do'stlar, jalla. Nechta temirkan? Jalla, jalla. Nechta toshkan? Nechta bosaman? Pizdak bo'lib Ukam ko'rasizlarmi? Do'stlar ko'rasizlarmi? Bizni haqiqiy aka ukachilikda ko'rasizlarmi? Bu ataylab qilib o'tirdilar lekin. Ataylab qilganim yo'q men ham. To'g'ri, nima kulyapsiz? Tashlab berib turuvdim, bizga ketib qoldi dengizga. Do'stlarim, keyin biz shunaqa kontent olib chiqishimiz uchun yig'lamanglar. Kontent olib chiqamiz. Faqat bitta bo'kirib yig'laverasizlar. Chunki bo'kirib yig'lasizlar uchun ish qilyapmiz deganim yo'q, to'g'rimi? Oh. Do'stlar, keyin biz kechqurun mana soat 1 bo'ldi, hali ham videolayapmiz. Shu ikkalasini qo'shganimga rahmat deb bitta ikkita nima qilmaysizlarmi? Like pak qizdirib akaxonimdan zo'r deb bitta ikkita podpiska qilib qo'yinglar. Odam qiynamasdan jalla. 2 kun bo'ldi mana shuni yasagan. Yo'q. Erkak ko'tingiz qichidimi? 4 ta temir bor edi. O'zmi? 4 ta temir. Allohu akbar. 4 ta temir bor edi. To'ppa to'g'ri. Ukamga po'q qo'y. Tosh qolmadi lekin. Tosh qolmadi. Mana ukam po'q qo'ydi. Ehe. Ha ha ha. Anjanskiga o'ynab beraymi siz uchun? Anjanskiyni bilasizmi? Ha, ya. Man Hinduman-ku. Farhod Shirin. Hov aka. Mani taniysan. San mani taniysan. Taktikam bo'yicha mana shunaqa qilib yopmoqchiman. Taktikam bo'yicha katta bo'lib mana taktikam. Mana taktikam. Siz bormi deb. Akam chiqib ketmikan deb suvda olib qo'yibman. Qochib turing, ko'rib. O, taktikam bo'yicha mana uyimiz uh mana. Uh mana taktikamiz bo'yicha mana suvda olib qo'yaman. Yana. Mana. Mana bu birinchi omborxonamiz bo'ladi. Mana sandiqni olib kiryapman, birinchi omborxonamiz. Sandiqni buzgandan keyin menga narsalar tushmasin, ojizlik qilaman. Hop. 1 2 3. What the Qani? Hammasi menga tushishi kerak, qani? Ah, tush, uh, xudoga shukr, pastga tushib ketganda. Rahmat, lekin sandiq tushdi. 1 2 3. Xo'p, ana. O'zimga tushdi. Mol buraytirdim o'zi. Baxt ko'ryapsanmi? Shermat tog'a qilsang. Erban tog'a. Hech narsa qilganim yo'q. Patishlar biz Ender Dragon nima qilishimiz kerak? Bo'qni yebdi bu. To'g'rimi? Bo'q. Ko'mir bor. Va bitta sandiqda qo'ygan. Sindirma, Elbek. Sher sindirmagin. Ikkinchi qavat qurmoqchimisan? Daraxtni taxta, sandiqni, sandiqni ochib oldim. Taxta tushdi. Daraxt tushdi. Sandiqqa hamma ko'mir mana. Sandiqqa hamma narsani solib qo'yapman. Ovqat bitta tarafda. Bu ham ovqat, bu ham ovqat. Ko'mir ket. Bu ham ovqat. Voy, buncha narsalar buzilib ketyapti. Bu ham ovqat. Bu ham narsada, to'g'rimi? Bu ham narsada. Ana, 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 ana. Aha, aha. Voy. Hozir o'yin oxirib chiqib ketaman. Nimaga? Bayt bo'lyapti. 48 ta toshim bor, yo'q bo'lib qoldi. Hamma aybini urdi. Iflos. Tushib ketib qoldim. Nima narsalar bor edi? Ko'mir bor edi. Qanaqa dunyoning ishlari chatog'iga. Endi Minecraft. Siqilmanglar bola, oddiy Minecraft. O'yin, to'g'rimi? Siqilish kerak. Futbolda siqiladiganlar nima? Minecraftda siqiladiganlar. Bu bitta ham. Biz ham kuchayamiz, biz ham. Oy, ay, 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 bu ida, iga, ij, i, e, bu, i, d. Nima bor edi? Hech yo'q. Yo'q. Iflos. Iflos. Va bitta dahshat video keldi. Qoch, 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 qoch. O'zi tushib ketdi. Ichi bor edi, o'zi tushib ketdi. Yo'qol, yo'qol. O'zing tushaveraman, yo'qol. Har daraja tushganimizdan keyin narsa berar ekan. Menga temir taxta bolta berdi. Yana tushirchi, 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 urib tushirchi, meni urib tushirchi. Urib tushirchi, xullas. Tushdim. Esasiz yo'qmidi? Qara, temir beramiz. Nima menga esasiz bermadi? Hech narsa bermadi. Bagimiz o'xshamadi. Bag o'xshamadi. Bag o'xshamadi. Erbek, meni bitta urchi narsaga. Erbek, meni urib tushirchi qani? Vau! Oh! Vau! Aka, suvdan tushdi, maza qilasiz. Endi. Buni qarang, sen iflosga ishonib ana Давай, o'l. Hech narsa bermadi-yu. Voy, sabzi qolib ket. O'zimga ko'yling. Bu ida i ketib qoldim. Yedim. Давай, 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 давай. Jangda, jangda kim g'olib bo'lishi, давай. Voy, dod. Jangni yutqazdim. Assalomu alaykum. Yo'q. Yo'qol, yo'qol. To'xtanglar. To'xtab tur. To'xta. To'xta dedim, senga to'xta dedim. To'xta dedim senga. Давай yerga talpa. Urma, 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 urma. Gidi, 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 gidi. To'xtang. Gidi, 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 gidi. Sandiqda hech narsa olgan yo'qmi? Gidi, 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 gidi. O'ldim. O'lib qoldim. O'tqaz. Aya, ya, ya, ya. Sherik tushdi. Voy. Ye, o'zim suvda, suvga chiqqanman, suvdan tusholmadim. Suvda o'lib ketdim. Ya oddiy kuchaylik. Hozir bitta uraylik yana. Voy, ifloslar. Ay, ay, iflos. Kechir ukam mani. Voy dod. Voy dod. To'xta, to'xta. To'xta, To'xta. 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 Yarimta jonim qolibdi. Yo'qol. Yo'qol. Sandiqqa kirib qoldi. Tush. Urmi. Bo'ldi, nokaut. Besh yerda o'zi-o'zi nokaut bo'lib ketdi. Bitta yarimta jonim qolibdi. Ikki talpa qildinglar-da. Bo'ldi, endi kuchaylik. Bo'ldi, yorug' tushguncha jang qilaylik. Yo'q, his qilmadi. Sandiqda hech narsa yo'q. Sandiqqa kirib qoldi ichimga. Ichimga tushdi. To'xtang. Nimasi? Nimasi ukamga tashlayapsan? Nimasi? Nimasi? Nima haqqing bor seni? Nima haqqing bor? Tushirib yubordik ukam mana. Ukam sotqin, ukam sotqin. Ukam sotqin. Voy dod, ukam sotqin. Anangni bolasi, anangni bolasi. O'zim shunga tiqayapman. Do'stlar. Yuqori, yuqori, yuqori. Iflos, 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 iflos. Uringlar, yarimta jon. Iflos. Ma. Iflos. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Iflos. Iflos. Ana. Ukam Qas, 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 qas. Yo'qol, yo'qol. Minecraft terman ukam men. Ukam men Minecraft terman jalli. Ma. Da, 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 so'ng, so'ng sher ekan. Ye. O'ldi, o'ldi, o'ldi. Ma. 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 Suvga gir, suvga gir. Ukam suvga gir, ukam suvga gir. Ukam suvga gir, suvga gir. O'ldi. Uzoqqa chiqib ketdi. Ishon. Ukam ishon. O'lding ukam ishon. Ishon. Ke. Ukam ishon, sen ham o'lding ukam ishon. Ishon, sen ham ishon. Yo'qol, iflos. Yo'qol, iflos. Ishon. Ketdi. Oy. Ketdik tepaga. Давай chiq. Chiqdik. Tushdi ikkalasi ham. Ay ay. Ay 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 ay. Tushdi, tushdi. Anani tushir. Anani tushir. Anani tushir. Iflas. To'xtang, to'xtang, to'xtang. Urug'da ekib qo'ying. Anani. Voy, iflos, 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 iflos. Tushmadi iflos. Yo'qol, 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 yo'qol. Ding. Yo'qol. Ben kompyuterda o'ynagan bo'lsa telefonda qo'l og'rib ketadi, ishonaveringlar. Azobini bilsizlar edi. Daraxt sindi, daraxt sindi, daraxt. Daraxt sindi. Ma, daraxt sindi. E, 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 e. Voy, tirik qoldim. E, kuchaylik bo'ldi. Vazir aka. Voy. To'q. Maykl! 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 Ana yo'qoldi. Bittasi yo'qoldi. Ikkinchisi Maykl! Ukam bilan qaranglar. Do'stlar, uchalamiz eng kuchlisi kimmiz? Topinglar. Aytinglar. Jang. PvP. Ay, birga bir PvP. Ay. Ay. Ay, ay, ay. Qoravoy, qoravoy. Oy, qoravoy. Ay, ay. Yana. Do'stlar, ko'rasizlarmi? Qayerga? Ha? Давай. Do'stlar, bizni o'yinimiz tugadi, ikkinchi qismi ham chiqadi deb o'ylaymiz. Hozir otxona qilib ko'ramiz. Faqat ikkinchi qism chiqadi.